Ana bak svetin uçurmazsın. Sütlerini uçurtma. İki ulu derya, amu bilan sir mehridan suv ichib yashnagan bo'ston. Tamaddun uçağı, marifat yurti, bu mening vatanim, hur O'zbekiston. Qingla boz berar qadim Samarqand, olis ajdodlarning kechmishlaridan. Tingla, naql boshlar, ko'hna Registon, olam bilan odam haqida doston. Yo'qlikni sukunat o'rab yotardim. Zulmatda na quyosh, na oy yonardi. Bor bo'l dedi Qodir Mavlo, charaqlab nur yondi, yaraldi dunyo. Yaraldi kun va tun, zaminu samo, ayrildi ilk marta oq bilan qaro. Nurdan 18 ming olam yaraldi, olamning bezagi odam yaraldi. O'zining kimligin bilgach odamzod birdan harakatga keldi mavjudot. Tamiriy diyori, qadimiy Misr, ona Nil suvidan o'sdi bemisl. Ehromlar tiklandi yuksak betakror, shisha, sham, papirus bo'ldi ixtiro. Odam birinchi bor qalam ushladim, tarix bitigini yoza boshladi. Ummollar ortidan ayni o'sha dam Mayya tamadduni yuksaldi baland. Toshlardan bo'y cho'zdi ehrom shahar, chekildi devoriy surat, naqshlar. So'ng inson nigohin ko'kka qaratdi, samoni kuzatib ilk taqdim yaratdi. Kun chiqarda Sindhu, qadim Hindiston, nahri Ind bo'yida uyg'ondi inson. Daryodan suv tarab qo'riqlar ochdi, tuproqqa ilk marta urug'lar sochdi. Tug'ildi ilk raqam, tug'ildi ilk son, tug'ildi shaxmatu birinchi doston. Huanxe va Yanzi
ikki suvajdar Xitoy zaminiga bag'ishladi jon. Qog'ozni kashf etib, kitob chop etdi. Kompas bilan chilni yaratdi inson. Kun botar tomonda qad tikladi Rum. Mag'rib zaminiga kirdi tamaddun. Tuzildi qonunlar, tuzildi davlat. Yuksaldi falsafa, teatr, san'at. Uyg'onish faslining bo'lib timsoli bo'y cho'zdi Notre-Dame hayrat misoli. Turon, O'zbekiston, qadimiy diyor va misli Osiyo yuragi bo'lib, g'aflatdan uyg'otdi butun olamni. Uning tafakkuri taratgan shuur qorong'udan olib chiqdi odamni. Bu yurtda tiklangan har bir imorat dillarni yuksakka chorlab turibdi. Ko'kda farzandlaring nomlari bilan atalgan yulduzlar porlab turibdi. Bu yurt ulug'ligin bilmoq istasang, o'qi Samarqandni, qadim nomani. Har naqshu g'ishtida ayon ko'rasan muazzam Hamsayu Bobir nomani. Bu yurt tuprog'ining har bir zarrasi bir umr kitobi, bir doston erur. Go'zallik timsolin ko'rmoqchi bo'lsang, mana boq, bu timsol Registon erur. Haq so'zim kutardi g'arbu sharq ilhaq. Tong nuri dunyoni qilganida g'arq. Turon beshigida Zardusht ko'z ochdi. Avesta hikmatin dunyoga sochdi. Odamzod qalbingni aylar mukammal. Ezgu fikr, ezgu so'z va ezgu amal. Unutma, uch o'git mudom qutlug'dir. Har biri komillik uchun urug'dir. Aflotun, Arastu, Batlimus bilan tutashdi Zardushtning ezgu amali. Iskandar ololmay ketgan dunyoni zabt etdi ma'rifat, bilim ziyosi. Yunon hikmatidan kuch oldi mashriq, sharqning dahosidan yuksaldi mag'rib. Baxtar tuprog'ida birlashdi jahon. G'arb sharqda, sharq g'arbda bo'ldi namoyon. Nuqtada jam bo'lib dunyo bilan dun, qushonda bo'y cho'zdi oliy tamaddun. Bu yurt ipak yo'li, tafakkur yo'li, totuvligu ravnaq, ilm, shuur yo'li. Dunyoni qaytadan tuzatgan yo'l bu. Do'stlar bir-biriga uzatgan qo'l bu. Bu yo'lda fikr, so'z, amal bog'landi.
Bu yo'lda yashnadi hayot bog'lari. Bu yo'lning ustida suv tikiladi qad. Chin-u-rumga ko'prik bo'ldi Samarqand. Kun chiqar yog'lardan, kun botar tomon, qo'ng'irog'in chalib yo'l oldi karvon. Dillardan dillarga, ellardan ellarga, tillardan tillarga yo'l soldi karvon. Olis diyorlardan keldi elchilar, savdogar, ulamo, sayyoh, tilchilar. Barchasin tilagi hamkorlik edi. Murodu maqsadi do'st yorlik edi. Tamaddun nuridan bo'lib charog'on, ma'rifat bog'iga aylandi Turon. Nasr Iroq, Xorazmiy zehnin, Forobiy hikmatin Farg'oniy, Beruniy donishmand Sino qoldirgan merosning eshigi shu yurt. kitob al-musiqa, al-qonun fiqh kitoblarin nuri shundan taraldi. İlk nota chizig'im, aljabr ilmim, birinchi globus shunda yaraldi. Bu qadim zaminda yuksalgan ilm jumlai jahonga bo'ldi muallim. Dunyoda nur va tun jangi bor edi. Yana gulxanlarda kitoblar yondi, yana zulmat aro qoldi tafakkur. Zaminda adolat o'rnatmoq uchun keldi sohibqiron Muzaffar Temur. Jaholat laskarim tormor etdim, sharqdagi ilk qomus tuzukni bitdim. Aytdim, qudratimdir faqat adolat, adolat bor joyda yashnar mamlakat. Temurxon naslidan Sulton Ulug'bek, ki olam ko'rmadi Sulton Alidek. Rasad kim bog'lamish zebi jahondir. Jahon ichra yana bir osmondir. Falakka bo'y cho'zib yuksaldi Rasad. Mirzo Ulug'bekning baytul hikmati. Yulduzlar jadvali ziyji ko'ragon, inson tafakkuri oliy hiddati. To hanuz mozining kahkashonida
Samarqand yulduzi porloq va yirik. To hanuz Samarqand registonida Mirzo Ulug'bekning nafasi tirik. Ishq sirin ochgani keldi Navoiy, ishq bilan olamni bildi Navoiy. Bo'lmasa ishq ikki jahon bo'lmasin, ikki jahon demaki jon bo'lmasin. Navoiy so'z aytuvda farzona bo'l, shu ish boshiga tushdi mardona bo'l. Bahona tariqini barbod qil, surub doston unutdi bunyod qil. Bobolar orzusi ozodlik edi, ozodlik keltirar obodlik edi. Insonni hur qilib yaratgandir haq, faqat hurlik bilan bunyod bo'lar xalq. Istiqlol orzusi dilda o'lmadim, quyoshga intilgan guldek so'lmadi. Bu orzu Navro'zni, tilni uyg'otdi. Vatan, hurlik degan dilni uyg'otdi. Yangi keldi istiqlol, unda charog'on, buyuk istiqbol. Vatan kelajagi navqiron avlod, ilm va tafakkur ularga qanot. Yosh nasl ko'zida yongan shuurda, bobolar hikmatin ko'ringay. Ularning dida jo'shgan g'ururda, yurtboshi yuragin ko'ri ko'ringay. Zamonlar quyun singari, necha yulduz so'lib tamom yetajak. Toki O'zbekiston ozod va obod, bizlarga yor bo'lar buyuk kelajak. Afsonalar yurti, ozod, hur diyor. Bag'ridan yangradi muzayyan kalom. Unda bashariyat yo'li namoyon va buyuk bobolar yo'llagan salom. Yer yuzin sayqalib, qadim Maroqand, osmoni nur sochib aytar marhabo. Samarqand yuragi, tengsiz registon, sizga quchoq ochib aytar marhabo. Mehmon do'st va saxiy yurtning egasi, do'stlarni olqishlab aytar marhabo. Xush kelibsiz obod yashil bo'stonga, mustaqil vatanim O'zbekistonga. Bravo!